Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz va 500 dollardan 2000 dollargacha bonus olishni ko'ramiz. Kirganimizdan so'ng registratsiya bo'limi bor, mana tepada. Shunga bosamiz. И bu yerdan to'rtta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. Birinchisi bu tez va oson, telefon nomersiz. Birinchisi, ikkinchisi telefon raqami orqali, uchinchisi email orqali. Bizlar birinchisidan o'tamiz. Kirganimizdan so'ng F777 yozamiz promokod degan joyiga и bu yerdan bonuslar ko'rsak bo'ladi. Kazino va games o'yinlariga. Kazino va games o'yinlariga 215 million so'm bonus beradi и plyus 290 ta bepul spin. И sport o'yinlariga birinchi depozit uchun 20 million so'm bonus beradi. Bizlar kazino va games o'yinlariga qo'yamiz. И pastda mana bu yerdan 18 ga to'lganmisan degan joyiga to'lganman yoqamiz. Registratsiya. Я не робот. Велосипед. Bizlarga o'zi akkaunt ochildi. Kirganimizdan so'ng mana pastda menyu bo'limi bor, pastda. O'shanga o'tamiz. И tepada mana настройка chani olti unda o'tiribdi. O'shanga bosamiz. И bu yerdan mana birdan pul chiqarishni ham o'rgatib ketay. Пополнить, ну, кошелек chani oldida пополнить счет turibdi. O'shanga bossak, akkauntimiz ichiga pul to'ldiramiz. Humo, Uzcard, Click. И вывести счет deganida pulimizni yechib olamiz. Humo bor, Uzcard bor. И kriptovalyuta. И keyin tepada mana odamchani belgisi turibdi, o'shanga yana bitta bosamiz. Tepada. И keyin bu yerga nomer ulashimiz shart. Chunki akkauntimizga pul tiqqanimizdan keyin esimizdan chiqib ketib, chiqib qo'ysak, akkauntimiz yo'q bo'lib ketadi. И mana tepada заполнить данные turibdi qalamcha, o'shanga bosamiz. Bu yerdan ism, familiya to'ldirib chiqamiz. Ну, kimga qanday, kimda ism familiyasi qanaqa, xuddi o'shanda yozib chiqadi, to'ppa-to'g'ri qilib. Yozish обязательно shart bu yerga. И bu yerga email ulab qo'ysak bo'ladi, boyagi boshida bergan parolni almashtirsak bo'ladi. Parol degan joyida. И bu yerdan chiqqanimizdan so'ng mana xohlagan o'yiningizga depozit qilsangiz bo'ladi. Misol games o'yinlari, kazino, sport o'yinlari, keyin Dota bor, CS:GO bor, Legends bor. Endi nomlarini yaxshi bilmayman. Xohlagan o'yiningizga pul tiqib, bemalol bonuslar olsangiz bo'ladi. Bizlarda boshida kazino va games o'yinlariga ochganmiz. Mana bu yerdan birinchi depozit qilsak 290 ta bepul spin beradi. 290 marta xohlagan o'yiningizni bosing. И 290 ta bepul spindan berilgan pulni chiqarsak bo'ladi. Man biriklar chiqarib bo'lmaydi deyapti, chiqarib bo'ladi 100%. Yokida 290 ta bepul spin beradi, yoki bo'lmasam 215 million so'm bonus beradi. Depozit qilishingizga qarab, eng kami depozit 500 ming so'm bo'lsa, bonuslarni bemalol beradi. 500 mingdan kam bo'lsa, bonus sal kamroq berishi mumkin. Hammaga omad, promokodimiz F777. Eslaringizdan chiqmasin.